Ovsin, charchab qolmayapsizmi? Arzimagan ishni qilib, shundoq uyda tekin tomoq bo'lib yashayaptilar-yu. Nimaga charchaydilar? Nima deganinglar bu? Bu uyda sizlar ham kelin, man ham kelinman. To'g'ri, hammamiz kelinmiz. Lekin bizani erimiz bor. Eringiz o'lganidan keyin nima qilasiz katta uyga tiqilib yashab? Bu nima deganingiz? Erim o'lgan bo'lsa ham chirog'ini yoqib o'tiradigan farzandlarim bor. Manga qarang, kerak. O'shalarning gapini eshitdim. Odamda ozgina bet bo'lishi kerak. Bu nima deganingiz? Va kelin, akam to'g'ri aytyaptilar. Qachongacha mana shu yerda yashamoqchisiz? Bularga gapirganinglar bilan foydasi yo'q. Foydasi bo'lganda shu paytgacha yasharmidi? Betdan bezlashib ketgandi o'zi. Hamma narsani boshlayotgan sansan. Mayli, man ketaman. Shu farzandimni uvoli tutsin sani. Taqdir yo'li chigal, taqdir yo'li og'ir. Nigora? Nigoraga nima bo'ldi? Nigora? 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 Nigoraga nima bo'ldi? Opajon, kechga qoldingiz, o'zinimi hozir ko'mib kelishdi. Nigora yaxshi ayol edilar. Essiz janozasiga yetib kelolmadim. Nigora o'zi yeriga to'ymasdi. Tovutiga ozgina turpo tashlab yubormoqchi edim. Ulgurmadim.